Bismillah. Aka, xudo xolasa Qo'chqorni toza sort o'ylardan olmoqchimisiz? Ko'pchilik aka kitobni muqovasiga qarab baho beradi. Yo'q. Aka, kitobni mazmuniga qarab baho beradi. Xudo xolasa Qo'chqorni haqiqiy aka sort o'ylaridan kelgan. Harakatlar aytadi aka. Qazasan, qartasan, asl naslingga tortasan degan aka. Xudo xolasa Qo'chqorni toza Tojikiston sort, Faroda Qo'chqorlardan kelgan aka. Videoni oxirigacha kuzatavering. Aka Qo'chqorni zo'rlardan olib keladi bu kabi. Xudo xolasa like bosib, kommentariyaga yozib tursangiz 3 partiya qo'y chiqadi aka. Qo'chqorni a'lolari chiqadi. Eng asosiysi aka, yaxshi kunda yaxshi niyat bilan Qo'chqorni zo'rini olaman deb turgan aka ukalarimiz uchun tavsiya qilaman. Videoni boshidan tavsiya qilaman aka. Iltimos realni tepasiga kelib, ko'rib o'zingiz guvohi bo'ling. Siz uchun Qo'chqorni ham arzon, ham sort o'y variantlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sardor Ulug'bek kanali obunachilar va bizni muntazam ravishda kuzatib boruvchi aka-ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari va mana shunday yirik Qo'chqor ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kuniga Xudo xolasa chorshanba, Murodbaxsh kuni. Hammangizga chorshanba kuningiz fayz barakotli bo'lsin deya biz videolarimizni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani akalar Qatag'ondamiz. Abdurashid do'stimiz qo'y firmalarida aka Qo'chqorni mana shu bola zo'rlardan olib keladi. Tavsiya qilaman. Dangel gap. O'zi chiqanchoqqa yo'q bo'lsa xona boshlashlar, lekin ham arzon, ham zo'ridan olib keladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum obunachilar. Aka kayfiyatli a'lo. Xudo xolasa bugun videoda yoramiz deb harakat qilyapmiz-da aka. Xudo xolasa narlari ham, boshqa yeri ham aka. Videoda oxirigacha ko'rib turibsizlar, like, comment ayamay bosishsin. Narlarni bozorda 200-300 ming arzon qilib beraman aka. Mana qarang, toza kashtalar aka. Qo'yni qadriga yetadigan insonga ta'riflash hojati yo'q. Qo'yni farqiga borgan inson o'zi Qo'chqorda aka bir martada ko'rib, narxini ham boshqa yerdan ham chiqarib oladi. Abdurash nechta birinchi partiyamiz? Aka birinchi partiyamiz 43 dona. 43 dona. Qo'chqorlar haqiqiy elitalardan ekan aka. Tavsiya qilaman siz uchun aka. To'g'risiga qo'yda ko'pchilik aka bahoni beryapmiz, to'g'ri. Lekin qo'yni sortiga ham baho bering aka. Qo'y tozalari-da. Xo'p, Abdurashid qachon yetib keldi? Aka Qo'chqorlar kecha yetib kelgan aka. Yedishda sog'liq salomat. Bir haftagacha aka. Umuman o'ylanish Yo'q aka, boshqa narsa yo'q. Xudo xolasa 1000 marta eshitgandan bir marta ko'rgan afzal deydi. Tepasiga kelib ko'rib olsangiz, maqsadga muvofiq kelishga imkoniyati yo'q aka-ukalarimiz bo'lsa, telefon orqali hamma ma'lumot aka oqqizmay tomizmay beriladi. Abdurash yosh o'g'illari qanaqa bo'ladi? Yosh o'g'illari aka 11 oylik plus minusda aka. Mana bu Qo'chqorlar. Haqiqiy aka, mana shu Qo'chqorlarni olib boqqan inson maza qiladi. Bo'yvaslari qanaqa chiqadi? Bo'yvaslari aka 80 plus minusda. Ana Qo'chqorlar aka. Ona. ichida birorta pichmastasi yo'q. Xudo xolasa aka, hozirda aka qo'ydi, qara. Hali ba'zi bir joylarda 40 jun deyishadi, ba'zi bir joylarda 50 ta deyishadi. Mana haqiqiy 40 jun 50 talar aka. Endi monosini qarang. Mana. Xo'p, Abdurash nima deymiz ularni? Aka buladimi? Narxini aka o qochirib aniq qilish kerak. Har doim videomizni aytib dangal gapirib so'tyapman. To'g'rimi aka? U 5,5 yil to yo'q nar aka. Mana bir joyga olishsan aka 5 million so'mdan aka. 5 million so'mdan aka. Hali 5,5 deb turib bozorga o'xsha aka odamni qo'rqitib, qo'rqitib qochirishni keragi yo'q. Yengil bo'lsin, xudo xolasa yengil sotiladi. 5 million so'mdan aka. 5 million so'mdan aka. Lekin ko'pchilik mana shu noto'g'ri fikrlab qo'lyapti aka, bu tanlab olishga bitta olsin, 10 ta olsin deyilgan yo'q aka. Optimga aytilyapti. Aka endi mana Qo'chqorlar ko'ring. Mana qarang. Qo'chqorlar aka, ikkovini jupini olamasangiz 11 ga ham bermaydi bozorda. Dangalga sizga qochirmay narx aytilyapti. Endi lekin hech qachon aka aytganga sotilmaydi. Aytganingga optim olsangiz, yana tushib beriladi aka. Endi soniga qarab ketilaveradi-da. Ko'pchilik aka buni optim olimdan, optim olgan insonga arzonroq bo'ladi. Tanlab olgan insonga plus minusi bo'ladi albatta. Shuni hisobini oling aka. Ana shu narsani hisobini olsak, hech qachon adashmaymiz aka. 5 qo'l baravar emas. Bu yem yeb turgan Qo'chqor, yem yemagan Qo'chqor olsa aka, ha deb aytsangiz bo'ladi. Yem yemagan Qo'chqorda 1 kilo 2 kilo ves bilinmaydi aka. Bu yem yeb turgan Qo'chqor pichoqqa yaraydigan, so'ysangiz bo'ladigan, so'ysangiz go'sht oladigan, sotsangiz pul oladigan, boqsangiz yana o'sadigan Qo'chqorda aka bu iloji yo'q.
Masalan 3 kilo razisa qilsam aka eng so'yib olmadi qassob, bitta qassob juda arzon sotib qo'yib qo'sha qassobga deganingizni ham 100 ming so'mdan so'yib oladi aka. 100 ming so'mdan so'yib olganda aka, boshimdan etagida 5 kilogram razisa qilsa aka, o'ylab o'tirmang 500 ming so'm razisa qiladi. Boshimdan etagida aka. Shuning uchun iltimos qilamiz, noto'g'ri tushunish yo'q. Ko'pchilik noto'g'ri tushunib qolyapti shu narsani. Buni dala qo'yga moslashtirib, solishtirib olyapti aka. Dala qo'y 1000 o't bilan semirganda ham so'ysangiz aka, aksariyat go'shi suv bo'ladi. Bunda aka go'sh bo'ladi, qizil taliq bo'ladi. Shuni unutmang aka. Abdurashid, bu aka kimga o'sa aka tavsiya qilaman-da, to'g'risiga. Lekin endi bitta narsa, aytganga sotmaylik. Yengillashtirib beraylik. Yengillashtiramiz aka. Qancha yengillashtiramiz? O'tayapti. Bu bozor aka, o'tiladi bab. Mana 5 million so'm emas, mana bir joyga olaman desa aka, 4 million 900 dan so'm bar aka. 4 million 900 ming so'm aka. 900 ming so'm aka. Bu xolasa bir yerga olgan aka ukalarimizga tavsiya qilamiz. Xudo xolasa aka, chiroyli qilib olib borib, boqib, foydangizni qiling aka. Insof sayin narx aytilyapti. Bir insofdan chiqib ketib, qochirib narx aytilmayapti. Xudo xolasa yaxshi niyat bilan oling aka. Mana bu qo'chqorlarni endi aka bir yerga borsangiz 16 million so'm narx aytyapti, to'g'risiga. Ba'zi bir akalarimiz fikrlayapti ekan-da. O'zim bora olib kelaman aka. Mana shu aka, xudo xolasa kutubxonada turibmiz. O'zingiz borasizmi? O'zingiz bormaysizmi aka? Ishonavering, bundan qimmatroq olib kelasiz. Qo'yni tushungan odam mana shu arzonligini bilib turibdi. Agar mobodo yana aka, mana qo'yilayotgan narxlar kimgadir to'liq kelmasa, telefon qiling, yana o'tib beriladi. Aka o'tiladi. U 49 deyapman, u ham yo'q aka. Bugun sotishga qo'ydim aka. Mana telefon qilib, ulim, videoga like, comment bosdim. Bir joyga hammasi deysan aka, 4.800 da bar aka. Mana bu yigitcha aka. 4.800 ming so'mdan xudo xolasa bir yerga dastavka qilib yetkazib borib beriladi aka. Yaxshi taklif, lekin 4 million sak mana qo'rang aka, mana shu qo'chqorlarda aka, to'g'risiga bu joyda 11 millionga sotib qo'ysa bo'ladi. Men aytayapman mana, ko'pchilik aka o'zim bo'lsam bo'ldi deydi-da. To'g'ri, hamma ham o'zim bo'lsam bo'ldi deydi. Hammamizniki ham tirikchilik. Bu hech qachon birovni o'ylaydigan zamon emas deyshadi. Lekin odamda insof, vijdon degan tuyg'u bo'ladi aka. O'sha narsani unutib qo'ymasak bo'ldi. Buni ham aka sotib olingan. To'g'risiga, managa borsangiz 4,5 milliondan qo'lingizga mana shunaqa qilib 40-50 ta qo'ya olaman desangiz aka tutqizmaydi. Dangalga buni 5-6 oy yemlagan inson o'zi olgan bo'lsa aka 3,5 33-38 qilib olgan bu qo'ydi. Bu 3 millionning pasida qo'zini ko'rmadim men aka. 5-6 oy boqqan inson 1 milliondan foydasiga sotmasa aka u qo'ydi boqish keragi yo'q. Dangalga. Bu qo'ydi boqqan dehqonga keragi yo'q. 1 milliondan foyda qilmasa 5 oyga u pulni urishtirmaydi aka. Siz ham xuddi shunaqa aka. Aka endi mana shu qo'chqorlarni ham bozorda bergan yo'q. 5 million so'm bergan yo'q. Bo'lmadi deganda 52 beryapti aka. Shuning uchun aka optim olganda bir yerga xudo xolasa 4 million 800 ming so'mdan talla olsa qanchadan qilamiz? Talla olsa aka ko'rib turibsiz aka, ichidan talla olsa 5,5 bermaydi o'g'larim. Lekin menda unaqa gap gapirmayman aka. Mana uni yoqqonni kelib turib talla olsa aka 5 million so'mdan talla olsa bar aka. Mana shu bolani duo qilib qo'ying aka. Mana shu bolani savdosi ham yoqadi, qo'ylari ham kelgan libo insonga tavsiya qilsangiz uy oltirmaydigan, jihat qidirmaydigan qo'chqorlar. Tavsiya qilaman aka, oling. 4 million 800 ming so'mdan aka, dastavka qanchacha? Dastavkasini aka hammasini olsan aka, O'zbekiston bo'ylab qilib beraman. O'zbekiston bo'ylab aka. Telefon qilishga shoshtiring aka. Tavsiya qilaman, jon aka. Shuncha yildan beri kuzatib turibsiz meni. Xudo xolasa yaxshi qo'y chiqsa tavsiya qilyapman. Qo'limdan kelgancha tavsiya qilyapman aka. Siz ham endi shuni aka, bizdan tavsiya, sizdan amal deyilgan aka. Sizdan harakat, Allohdan barakat degan aka. Shuning uchun bu aka endi hasildan 43 dan bir yerga tortaman degan odam endi kamdan kamda aka. Kelib turib, ulim, shuni aylantiramiz aka, men shu haydab beraman. Tengarimdan shunday bo'lib olsan aka, 4 million 800 ming so'm. barakasini bersin. Mana bu o'g'il bolaga. Olalarni qarang, olalar ham mana shu baquvvat ekanda. Mana bu olalarni qarang. Xudo xolasa aka, olgan inson maza qiladi. Bu birinchi partiyalarimiz Abdurashid. Bu birinchi partiyamiz aka. Bundan keyingi aka yana bor. Xudo xolasa videoda oxirigacha ko'rib tursiz aka, bomba qilib beraman. aka, endi kimdir uchun bu onlayn masalan savdo shunchaki savdosini bitirib chiqib ketadigan to'g'risi gap
holatda kimdir uchun u inson mehmon hisoblanadi aka. Lekin bizning kanalimizga mezbonday bo'lib qolgan tog'alarimiz bor. Xudo xolasa Andijon asakasidan o'zlari ham realni kelib mana nechta qo'ya olishyapti. Toshkent, Piskentdan, Samarqand, Urgutdan, keyingi o'rinda aka mana shu o'zimizning viloyatimiz Namangandan obunachilarimiz ko'p. Aka tavsiya qilaman, iltimos lokatsiya tashabberlar, Telegram, WhatsApplar bor. Oling. Keyingi o'rinda aka musofirdan so'rayotgan aka-ukalarimiz, xudo xolasa Bahodirjon akamiz Moskvadan, Sankt-Peterburgdan bor aka. Keyingi o'rinda Amurskida ishlayotgan aka-ukalarimiz bor. Ana shu aka-ukalarimizga ham aka, xudo xolasa musofirda yurgan bo'lsangiz ham pulingizga arziydigan qo'chqor tavsiya qilib deyishadi aka. Mana xudo xolasa sizni pulingizga arziydigan aka, ertaga boqsangiz foyda qiladigan qo'chqorlar. Tavsiya qilaman akalar, oling, maza qiling. Bu birinchi partiyalarimiz. Bundan keyingi ikkinchi partiya, ikkinchi paxtotlarimiz ketdik akalar. Endi ikkinchi partiyalarimizga ham aka ko'ring, birorta melichuda, maydachudasi yo'qda. Ikkinchi partiyalarimizda ham aka, xudo xolasa birinchi partiyamizdan qolishmaydigan variantda qo'chqorlarimiz. Soni nechta Abdurash? Soni aka 15 dona. 15 dona. Hammasi qo'chqor-a? Hammasi qo'chqor aka. Hammasi qo'chqor aka. Ichida pishmaqda so'lig'i yo'q. Hammasi 100% qo'chqor. Hop, yosh o'liklari? Yosh o'liklari aka 9-10 oylik atrofida olishaveradi aka. Minusda. 9-10 oylik atrof aka. Endi buni aniq bo'lganda tepasida bo'lmagan aka. Shuning uchun sizga mana oila deb aka balki 12 oyligi bordir, balki 10 oyligi bordir. To'g'risi gapda. Yolg'onchi bo'lib qolish kerak yo'q aka. Og'izdan chiqqan gap dilga bori yetadi degan. Shuning uchun aka to'g'ri gap tuqqaning yo'qmaydi. Realni tepasiga kelib ko'ring. Mana shu qo'y aka. Buni majburlab oyog'idan cho'zib o'stirib berilmaydi. Majburlab bu tepasiga chiqib aka pasaytirib berilmaydi. Mana shu qo'y xudo xolasa. Bo'yvaslar 75 plus 80 gacha. Narxini nima deymiz? Narxini aka, bundan oldingi qo'ylarimizda ham aka dangal gapirdik-a. Bu o'ylanib o'tirilmaydi aka. Meng 4,5 million so'mdan bir joyga olsa, bar aka. 4 million 500 ming so'mdan xohlasa dostavka qilib yetkazib borib beriladi. Lekin mana bu klientlar bor, Abdurashid. Bu aka, to'g'risi gap. Hali endi ochiqcha gapni gapirish kerak-da. So'raydi bari. So'raydi aka. Realni. So'raydiganni ham o'taymi aka? Ana shu so'ramaydigan aka. So'ramaydigan qilaymi? 50 ming ham emas. 100 ming ham emas aka. 150 ham emas aka, 43 dan olsin bir joyga aka. Bar aka. 4 million 100 ming so'mdan akalar xohlasa chiroyli qilib yetkazib olib borib beriladi. Endi mana bu qo'chqorlar aka 4,5 millionga chiqib bermaydi, qashqalarga qarab. Baquvvat qo'chqor, aka yem yeb turgan. Xudo xolasa kimga aytyapman mana, o'zingizni jigaringiz, aka-ukangiz yoki bir qanaqadir aka yaqin tanishingiz bo'lsa, o'sha tanishingizga tavsiya qilsangiz ham xudo xolasa uyaltirmaydigan variantda qo'chqorlar. Son nechta dedik? Soni aka 15 dona. Dastavkasi qagacha bo'ladimi? Dastavkasi aka Samarqandgacha aka. Endi soni ozroq aka. 15 ta qo'yda o respublika bo'ylab yetkazib berish qiyin. Shunisini hisobini oling. Shuning uchun aka, masalan, o'tdim birinchi partiyamizga 43 taga qo'shib olaman, 50 ta qilib olaman degan odam bo'lsa, shuni jo'natib berilaveradi. Ketaveradi aka, 12 ta viloyatga ketaveradi aka. Buni ham jo'natib beramiz aka, 12 ta viloyatga. Kelishilgan holda. Lekin Samarqandgacha bepul ag'a o'zlari chiqarib qo'shib beradi. Tanlab olsan aka 200 ming emas aka, 100 ming so'm birdan tanlab olsa. 2,5 millionlik, 3 millionlik, 3,5 millionlik qo'chqarchalarga ham aka to'g'risi gap 100 ming so'm pul so'rayapti. O yemini yeb turgan qo'chqarga endi o'la qolsin aka. Oling, maza qiling. Og'animiz foyda aka. Pul turdi, kul turdi degan. To'g'risiga. Pul tursa aka barakasi qolmayapti. Puldimda hisob kitob qilib, milliard pul olsa ham akamda kimdi? Hech narsa bo'lmayotganda bir to'g'risiga bitta biznes qilaman sangiz ham 1 milliard pul ham bir deganda ketib qolyapti aka. O'ylanaman 5-4 so'm pulga. Xudo xolasa yaxshi niyat qilib mingdan baraka qilgan insonlar bor aka. Qo'yda baraka. Biz hech narsa ham bilmaymiz. 4 ta tuyoqda baraka aka. Shuni bilamiz. Sizga tavsiya qilyapmiz. Yomonlik bu, o'g'irlik qing deganimiz yo'q aka. Telefon qilishga shoshilib aka. Bu ikkinchi partiyamiz aka. Bu ikkinchi partiyamiz aka. Keyingi partiyani ko'rsa, xudo xolasa bundan da pulni yengil qilib beraman. Endi aka mana 3-partiyamizga yanada puli yengilroq deb so'raydigan aka-ukalarimiz. Shu pul yengillayaptimi aka?
iloji yo'q, yuki ham yengillaydi-da. Bu dangalga, buni ochiq gapirishim. Bo'y kichkina emasligi mumkin. Bo'yi pastlamasligi mumkin. Bo'yi mana masalan, mashina qo'yib bo'yi ham 75-80 sm-da. 75-80 ga beramiz. 75 sm deganingizda ham bo'y pasayga yo'q. Lekin narx pasayyapti. Nimani hisobiga? Yuk pasayyapti aka. Yem yeb turgan qo'chqorning yuki pasayyapti. Oldin yuki, bundan oldinga chiqqan, undan oldinga chiqqan qo'chqorlarning yukiga mana bu qo'chqorlarning yuki tushaveradi, lekin sifati so'rt tushmaydi. Shunisini hisobini oling aka. Hech qachon aka, hali kattalar aytganda o'ynab yursang ham o'ylab gapir deydi. Aytyapman, tildan chiqqan gap dilga borib yetadi aka. Niyat xolis qilib. Nima deymiz Abdurashid narxini? Aka, buni narxi nima? Soni nechta? Soni 11 dona. Yosh o'yligi? Yosh o'yligi aka 10-11 atrofida bu ham aka. Yosh qo'zi emas. Ochiq gapda. Prosta ha, yemini boya yeb turgan. Prosta aka qo'zi junda qolib ketgan. Buni junini olmagan aka egasi. Lekin aka men uni aytdim videoda boshida oxirigacha ko'ringlar, xudo xolsa videoda yorib beraman dedi. Aka 44 ham yo'q. 43 ham yo'q aka. 42 da olsa aka bir cheka bar aka. 4,200,000 so'mdan xudo xolasa chiroyli holatda dostavka qilib yetkazib borib beriladi. Bu videomizda oxiri aka. Videomizda oxiri. Shuning aka, mana shu yerda kuzatgan aka-ukalarimizga yana bitta bonusi bor. Bonusimi aka? Keyin aka, qo'yib beramiz. Mana uni aka osin 41 da aka. Bar aka. Mana yem yeb turgan qo'shsa 41 dan aka. Daladan quruq o'tin deb kelsangiz ham hozir 4 million bo'lyapti-da. Sizga uyda aka 3-4 oydan beri yemni yeb turgan. Men o'zim qo'yib boqayapman akalar. Bokuvdan o'tkazib olish jarayoni juda qiyin ekan. To'g'risiga. Bu masalan qo'y bo'kadi-yu. Ana shu bokuvdan chiqarib olish jarayoni ko'p qiyin ekan. Shuning uchun endi shu aytadi-yu, kasal bo'lmaguncha to'g'risiga kasal dardini his qilib bo'lmaydi. Shuning uchun aka to'g'risiga pichoqni o'zimizga urib ko'rdik. Keyin boshqalarga tavsiya qilyapti. Endi aka, men mana shunaqa yem yeb turgan qo'chqor olaman. Endi olish. Xudoyim nasib qilsa aka, mana shunaqa yem yeb turgan qo'chqorni olaman. Shuning uchun aka sizga ham yem yeb turgan qo'chqor tavsiya qilaman. Oling. Xudo xolasa olganga ham sotganga ham barakasini. Barakasini bersin. Lekin video to'xtatishga shoshilmang aka. Men videoda yoraman dedim aka. Yoramiz bugun aka. Olishsa men uni bir joyga telefon qilib, "Ulim, like, kommentni bosdim, otangga rahmat" degan odamga 4 million so'mdan barakasini bersin. Bir joyga ketdi aka 4 million so'mdan. 4 million so'mdan.